Biz davom etamiz. Shumanay. Bir kuni qattiq zerikib ketgan quyosh ikki bulutni orasidan kukuk debdi. Yaxshi. Agrolife. Bitta zerikib ketgan oy hali bulutlarning orasidan kim kukuk dedi debdi. Qani keyingisi? Keyin quyosh chiqib, uzr aka, men edim debdi. Ana, ana endi o'sha quyoshga yuzlanamiz.